Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuyimiz B darajadagi intellektual yetishmovchilikka bo'lgan bolalar, autistik spektr buzilishiga ega bolalar uchun inklyuziv ta'lim strategiyalari va ularni amalga oshirish shart-sharoitlari. Mavzu bo'yicha quyidagi rejalar asosida suhbatlashamiz. Birinchisi, ya'ni autistik spektr buzilishiga ega bo'lgan bolalar tavsifi. Keyingisi autizm turlari. Uchinchisi autistik spektr buzilishiga ega bo'lgan bolalarning ta'limiy ehtiyojlari va imkoniyatlari. Keyingisi inklyuziv ta'lim jarayonida autizm spektr buzilishiga ega bo'lgan bolalarni o'qitish uchun maxsus ta'lim sharoitlarini yaratish. Autizm spektri nima? Autizm odatda ijtimoiy munosabatlar va muloqotdagi qiyinchiliklar, takrorlanadigan xatti-harakatlar, cheklangan qiziqishlar va hissiy stimullarga g'ayrioddiy javoblar bilan tavsiflangan bir qator neyrorivojlanish xastaliklardir. Bu tushuncha oddiy foydalanishda autizm, professional tashxis kontekstida esa autizm spektri nomi bilan ataladi. Tadqiqotchilar ko'plab autistik odamlar o'rtasida buzilish so'zidan foydalanganligi uchun diagnostik kontekstdan tashqari foydali haqidagi savollar tufayli bahslar bo'lib, bugungi kunda kasallik ko'rilmoqda. Autizm sabablari hali bugunga qadar to'liq tushunilmagan, ammo bu holat tug'ruq paytida miya tuzilmalarining o'zgarishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Autizm uchun rasmiy davo chorasi yo'q, shuning uchun ham ko'mak usullari turlicha. Masalan, og'zaki nutqiy qobiliyatga ega bo'lmagan autist bilan muloqotning boshqa usullarini topish, o'rganish usulida ishlash, ular bilan doimo birgalikda olib borilganda, jarayonlarni olib borganda, ularda autistlarning terapiyasi judayam o'sha ziddiyatli bo'lgan amaliy harakatlar tahliliga qaratilgan. Autizm so'zi ba'zi bir manbalarda fransuzcha deb kelingan, ya'ni o'zini degan ma'noni bildiradi. Autizm bu miyaning neyrorivojlanishdagi buzilishi bo'lib, u 3 yoshdan oldin o'zida namoyon eta boshlaydi. Autizm har bir bolada o'ziga xos alomatlar bilan uchraydi. Bugungi kunda bu bolalarni autistik spektr buzilgan deyishning sababi ham aynan autizm tashxisli bola o'zini boshqalardan farqli, o'ziga xos tutishi, ommaga qo'shila olmaslik kabi ko'rinishlarni namoyon bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, normal insondagi neyrohujayralar va autizmga ega bo'lgan bolaning neyrohujayralarining ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Autizm belgilari va davolashning bir necha misollar autizm paydo bo'lishidan ancha oldin tavsiflangan. Mattis tomonidan yozilgan Martin Lutersning jadval sifati kabi og'ir tashxisli 12 yoshli bolani hikoyasini o'z ichiga oladi. 1908-yilda topilgan Averolik yovvoyi bola autizmning bir nechta belgilarini o'zida namoyon qiladi. Yangi lotincha autizm so'zi tushunchasi inglizchadan olingan bo'lib, 1910-yilda shveysariyalik psixiatr Eugen Bulliard shizofreniya belgilarini aniqlagan holda buni fanga olib kiradi. Sovet bolalar psixiatri Denis Ferrer aynan 1925-yilda, rus tilida va 1926-yilda esa nemis tilida shunga o'xshash sindromni tasvirlab berganligini ko'rishingiz mumkin. Autizm kasalligining kelib chiqish sabablari sifatida quyidagilarni ko'rsatishingiz mumkin. Autizm kasalligiga kelib chiqish asosiy sabab bosh miyadagi sinaptik bog'lash yuzaga ta'sir etuvchi gen faoliyatining mutatsiyaga uchrashi, oiladagi ota-onalar o'rtasidagi o'zaro munosabat, yashash sharoiti, qarab turgan muhit ta'siri bo'lishi mumkin. Hayotning ilk davrida, agar bu yerda biz autizm sindromlaridagi asosiy simptomlarga qarab chiqadigan bo'lsak, unda hayotning ilk davrida shu bo'g'ilashni kech paydo bo'lishi, g'ayrioddiy ishoralar, lug'atning kambag'alligi, so'zlarni bir-biriga bog'lay olmaslik, muloqot qilishga nisbatan shu salbiy reaksiya yoki mutizm holati, diqqatning tarqoqligilarni o'sha aynan keltirishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam atrofga nisbatan befarqlik, parishonxotirlik, o'yin faoliyatiga qiziqishni sust ekanligi, voqea hodisalarni to'g'ri idrok eta olmasligi, bolaning emotsiyasiz, ifodasiz bir tonda gapirishi, uyquning va ovqatlanishning buzilishi kabi simptomlarni ko'rishingiz mumkin. Bola ulg'aygan sari autizm belgilari kuchayib boraveradi. Atrofdagilar bilan munosabatlarda buzilishlar bolaning o'z ichki dunyosiga sho'ng'ishi sezilarli bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy aloqa buziladi. Bola odatda onani ko'rinishida o'zi aytgan ismli nutqda hech qanday
munosabat bildirmaydi. Faqatgina tanish ovoz ekanligi uchun begonalar ichida o'sha ota-ona ismini aytib chaqirganda aynan o'sha ism unga tegishli bo'lgani uchungina emas, balki shu tovush tanish bo'lganligi uchun ham qarashi mumkin. Kelajakda ko'z bilan aloqa o'rnatish judayam qiyin bo'lib qoladi. Ular hech qachon ko'zingizga qaramaydi. Ko'pincha bola atrofdagi odamlarga qaraganda ko'proq narsalarga qiziqadi. Notanishlarga munosabat boshqacha bo'ladi, tengdoshlari bilan munosabatlar ham g'ayrioddiy ko'rinishda bo'lishi mumkin. Bola boshqa bolalar nima qilayotganligini qiziqadi, lekin ularning o'yinlarida esa afsuski faol qatnashishmaydi. Bugungi kunda autizmni kasalligini bir necha turlarini ko'rsatishimiz mumkin. Ulardan birinchisi bu Asperger sindromi, Rett sindromi, tipik autizm hamda atipik autizm turlaridir. Autizmni eng ko'p kishi tarqalgan turlardan biri Asperger sindromi hisoblanadi. Bu autizmning asosiy turlaridan biri. Bunda aqliy salohiyat saqlanib qolaveradi. Bemor atrofdagilar bilan kam bo'lsa-da gaplashadi, o'zini atrofdagi insonlarga moslashib ketishdan birmuncha qiyin kechadi. Asperger sindromiga chalingan bolalar odamlarga uzoqlashishga harakat qilishadi. Ularning gap so'zlarini tushunmasligi ham mumkin. Asperger sindromiga chalingan bolalar bir qancha yo'nalishlarda qiziqishlari bilan ham ajralib turishadi. Misol uchun ular televizordagi bitta ko'rsatuvni may tomosha qilishlari yoki yuzlab o'yinchoqlar orasidan faqat bittasini tinimsiz o'ynashlari mumkin. Buning albatta o'ziga xos bo'lgan ijobiy tomonlari ham bor. Ya'ni Asperger sindromiga chalingan bola o'zi qiziqqan mashg'ulotga diqqat e'tibor bilan kirishadi va kichik jihatlarga ham qiziqish bildirishadi. Va bularning aksariyati matematika, musiqa, rasm chizish yo'nalishlarida esa ajoyib natijalarni ham ko'rsatish mumkin. Autizmning atipik turi esa miya rivojlanishi buzilish natijasiga keladi. Miya rivojlanishida buzilish, ta'sir alohida sezilarli va keng tarqalgan nuqsonlar ko'rish mumkin. Bola autizmdan yoki kechroq paydo bo'lishi yoki asosiy diagnostik me'yorlar kamida bittasining yo'qligi bilan farq qiladi. Bu yerda ko'pincha og'ir aqli zaif bolalardagi retseptiv nutq rivojlantirishda og'ir o'ziga xos bo'lgan buzilishlarga ega bo'lgan shaxslarda uchraydi. Atipik autizmda uchun barcha standartli diagnostika mezonlarining yo'qligi, bolalik autizm tashxisi uchun zarur bo'lgan o'ziga xos deviant xatti-harakatlarning bo'lish imkoniyatlarini kamaytiradigan past darajadagi faoliyat bilan izohlanishi mumkin. Rett sindromi bu irsiy kasalliklar sirasiga ham kirsak bo'ladi. Odatda bu ayollarda 6-18 oylikdan keyin namoyon bo'ladi. Alomatlar til o'z-o'zini boshqarish va oddiy harakatlardagi buzilishlarni o'z ichiga oladi. Ushbu sindromga chalinganlar ko'pincha sekinroq o'sadi yoki yurish qiyinlashadi. Bosh hajmi ham boshqa sog'lom bolalarga nisbatan kichikroq bo'ladi. Rett sindromi X xromosomada NEC2 nomli genida genetik mutatsiya bilan bog'liq holat yuzaga keladi va deyarli doim yangi mutatsiya sifatida yuzaga kelishi ham mumkin. Bugungi kunda kasallik 8500 ayoldan bir nafarda uchrashi mumkin. U birinchi marta 1966-yilda avstriyalik pediatr Andreas Rett tomonidan fanga kiritilgan. Uning yozuvlari nemis tilida bo'lganligi sababli ular ingliz tilida so'zlashadigan davlatlarda keng tarqalmagan. Keyinchalik shvetsiyalik pediatr Hippers 1983-yilda inglizcha maqola chop etadi va aynan shu holatni Rett sindromi nomi bilan atay boshladi. Rett sindromi rasmiy tasvirlanadi. Autizmning tipik turi, keyin 4-turi bu ya'ni klassik autizm yoki bo'lmasa ba'zi manbalarda Kanner sindromi nomi bilan ham keladi. Ya'ni bunda ijtimoiy muloqot va o'zaro ta'sirning jiddiy buzilishi yuzaga keladi. Umuman o'sha nutqning sekin buzilishi umuman bo'lmasligi ham mumkin. Takroriy xatti-harakatlar bilan tasvirlanadi. Ko'pincha tashqi dunyodan uzilgan, his-tuyg'ularni ifodalashga qiynalgan yangiliklar qo'rquv belgilaridan ajralib turadi. Autizmning asosiy belgilari buni ijtimoiy muloqotning buzilishi, ya'ni boshqalar bilan ko'z aloqasini o'rnatmaslik, chaqirganda javob bermaslik yoki bo'lmasa til rivojlanishida orqada qolishlik, takroriy xatti-harakatlar, o'zgarishlarga qat'iy qarshiliklar yoki kundalik tartibning o'zgarishlariga kuchli o'zini noroziligini bildiradi. Og'riqni sezmasa, o'ziga xos his qilish kabilarni ko'rishimiz mumkin. Dunyoda 75 milliondan ortiq odam bugun autizm bilan kasallangan va bu ko'rsatkich 2000-yildan buyon 178% oshgan. Miya rivojlanishi va ishlashdagi buzilish oqibatida yuzaga keluvchi bu xastalik ko'p hollarda tug'ma hisoblanadi. Tibbiyot autizmni asab tizimi kasalliklari deb tasdiqlaydi. Ammo autizm
kasalliklar emas, balki rivojlanishdagi alohida bir holat degan fikr ham mavjud. Ba'zi mutaxassislarning fikriga ko'ra, autizm bilan kasallangan bola o'z olamida yashashi mumkin va xayolot olamining noodatiyligi bilan o'zgacha fikrlash imkoniyatini beradi va bunday bolalarning qobiliyatlarini yuzaga chiqarish butun dunyoni lol qoldirgan autist mashhur shaxslarning bir qanchasi bilan ham uchratganmiz va bular bilan tanishadigan bo'lsak, bunaqa autizmli insonlar sirasiga Anthony Hopkins, britaniyalik aktyor, rejissyor, prodyuser, ssenariynavisti, keyingisi Elon Musk bo'lishimiz mumkin yokida bo'lmasa Max Zuckerberg, ya'ni Facebook asoschisi, Meta platformasi egasi hisoblanadi. Yokida bo'lmasam o'sha Eminem, butun olam topish qonuni asoschisi bo'lgan Isak Nyuton, barcha davlatlarda eng buyuk futbolchilardan biri Lionel Messi, Asakor Mozart yoki tabiatshunos Charles Darwin. Qolaversa, nisbiylik nazariyasining asoschisi Isaac Einstein yokida bo'lmasa autizm bo'lgani haqida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Oddiygina mana Einsteinni oladigan bo'lsak, ijtimoiy hayotda muloqotga juda kirishda o'zini og'zaki ifoda etishda qiynalgan, shu bilan bir qatorda ijodiy fikrlash va murakkab muammolarni hal qilish uchun ajoyib qobiliyat egasi bo'lgan. Autizmni davolash choralariga kiradigan bo'lsak, tadqiqot natijalariga ko'ra autizmni to'liq davolab bo'lmaydi, lekin uni o'z vaqtida aniqlansa korreksiyalash mumkin. Autizmni korreksiyalashda kompleks tarzda ishlar olib boriladi va bunda mutaxassislik kompleks o'rni psixolog, pedagog ishni amalga oshirishdan iborat. Autizmni davolash va korreksiyalash asosan 3 bosqichda amalga oshadi. Birinchi bosqichda bu oila terapiyasi, ya'ni oila a'zolarining birgalikda, ikkinchi bosqich tibbiy psixologik terapiya va uchinchisi xulq-atfor buzilishlarni korreksiyalash orqali. Va bundan tashqari korreksiyalashda vokal va audio mashqlar ham samarali ta'sir ko'rsatadi. Autizm spektr turiga tashxis qo'yilgan bolalar farzandli onalarda ba'zi birlari shunaqangi turli shovqinlarga juda ham e'tiborsizlik yokida bo'lmasam g'ayrioddiy holatlarni ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda Toshkent shahri Yakkasaroy tumanida 2018-yildan boshlab autizm bolalar uchun mo'ljallangan maktab bugungi kunga qadar o'zini faoliyatini olib kelmoqda. Autistik spektr buzishi bo'lgan bolalarning alomatlarini sababsiz ko'rish mumkin, ko'z bilan aloqaning yo'qolishi haqida yuqorida ham aytib o'tdik. Endi autistik spektr buzilishiga ega bo'lgan bolalarning alomatlari sezilganda biz kimlarga murojaat qilamiz? Birinchi, bolalar psixonevrologiga, bolalar psixiatriga, bolalar pediatriga, psixologga, ota-onalar pedagog, maxsus pedagog va maxsus psixologlar bilan hamkorlikda autistik spektr buzilishida bo'lgan bolalar bilan barvaqt shug'ullansalar, ularning ijtimoiy hayotga tezroq moslashtiradi va o'z-o'ziga xizmat qilishlari, xatti-harakatlarni ijobiy tomonga yo'naltirishlari mumkin. Albatta, bu o'z ahamiyatini